Do'stlar, salom. Bu videoda sizga Rossiyadagi eng xavfli shahar, eng qo'rqinchli avtotrassa, tirik jon yasholmaydigan dahshatli hududlar, eng ayanchli qamoqxona va sochni tikka qiladigan boshqa joylar haqida hikoya qilamiz. Iloji boricha bu joylarga yaqinlashmang. Rostovdagi Shaxti shahrida hech qanday avtohalokat va falokatlarsiz o'lim topish oson. So'nggi 10 yillikda shahar eng xavfli hudud anti-reytingida o'zgarmas birinchi o'rinni egallab kelmoqda. Siz hatto boks bo'yicha jahon chempioni bo'lsangiz ham, tungi shahar bo'ylab sayr siz uchun oxirgisi bo'lishi mumkin. Talonchilik, do'pposlash, zo'rlash kabilar kuppa kunduzi ham amalga oshiriladi. Shahar xuddi 90-yillarda qotib qolgandek. Shahar aholisining fikricha bunga ma'lum va mashhur karma sabab. Aynan shu yerda mashhur va mash'um maniak Chikatilo yashagan. 70-yillar boshida u ilk qurbonini shaxtida o'ldirib, burdalab tashlagan. Keyinchalik yana 14 ta shahar fuqarosining boshiga yetgan. 90-yillarda uning izdoshi paydo bo'ldi. U o'zini Express Chikatilo deb nomladi. Uning qo'lidan kamida 8 ta shaxtalik o'lim topdi. Shundan so'ng maniakni ushlashdi. Ko'chadagi bezorilik shunchaki jon sabablarga ko'ra ham qilinishi mumkin. Shaxtida ish joylari yo'q. Ko'pgina katta korxona va zavodlar yopilgan. Yoshlar poytaxt shaharlarga ketadi yoki aholini dahshatga soladigan talonchilar to'dalariga qo'shiladi. Shaharning tartibli fuqarolari ham yonida pichoq yoki juda bo'lmasa kastet olib yurishga majbur. Rossiyaning eng xavfli ko'prigi ham Sibirda, Buryatiya va Zabaykalskaya o'lkasi chegarasida joylashgan. Ko'prik BAM qurilishi davrida Vitim daryosi ustida vaqtinchalik qilib qurilgan. Unga parallel qilib sostavlar o'tadigan temir yo'l qurilgan. Eski ko'prikni odamlar qiziqib, mo'rt konstruksiyadan o'tmasligi uchun yoqib yuborishgan. Ammo u mantiqan shunchalik qulay ekanki, hukumat taqiqlariga qaramay, hanuzgacha foydalanishyapti. Ko'prikdan o'tish doim hayot uchun juda xavfli. Uning uzunligi 600 metr atrofida. Har bir o'tadigan haydovchiga o'tkir adrenalin beradi. Konstruksiya g'ichirlab, silkinadi. Chirigan shpallar yaxshigina sirpanadi. Daryoni kesib o'tgach, sayohatchilar yengil nafas olib, terini artadi. Kimdir ko'prikka yog'ochlar yotqizildi, endi undan hatto yuk ortgan katta furalar ham o'tib yuribdi deb gap tarqatdi. 2018-yili kuchli suv oqimi ustunlardan birini oqizib ketdi. Ammo shu ham aylanma yo'lga benzin sarflagisi kelmaydigan tavakkalchilarni to'xtatib qololmaydi. Ko'prik Kuanda qishlog'i aholisi orasida mashhur, chunki qishloqqa faqat shu ko'prik orqali mashinada o'tish mumkin. Mahalliy aholi Vitin ko'prigi ishonchli ekaniga ishonadi va 2022-yilga mo'ljallangan yangi kesishgan o'tish yo'li qurilishini kutishmoqda. Ayanchli darajada mashhur Kalimskaya trassasi Magadandan Yakutskgacha 2000 km cho'zilgan. U o'z quruvchilari, Gulag mahkumlarining suyaklari ustida qurilgani bilan mashhur. Shu sabab uni suyakli yo'l deyishadi. Mahalliy haydovchilar yo'lni la'natlangan deyishadi. Sabab yo'l chuqur jarliklar yonidan o'tgan. Jarlikka ag'anagan yuk tashuvchi va yengil mashinalarni hech kim chiqarib olmaydi. Og'ir texnikaga yetib borish deyarli imkonsiz. Kalima trassasida harakat yuqori emas. Shunga qaramay, avtohalokatlar soni Moskvadagi Leningrad shossesi bilan deyarli teng. Kalimskaya traktida qishda ayniqsa xavfli. Tuproq zarang yerga aylanadi. Tasavvur qiling, siz 2000 km muzlagan yo'ldan yurishingiz kerak. Ba'zi joylarda tog'ning ilonizi yo'llari keladi. Bunday sharoitda yolg'iz sayohat qilish ahmoqlik. Xandiga va Susuman orasida mashinangiz buzilib qolsa, yordamni sutkalab kutishga to'g'ri keladi. O'lchagichda harorat -50 bo'lgan payt dvigatel o'chib qolsa, sanoqli soatlarda muzlab qolish aniq. Bunday holatlar Kalima trassasida bo'lib turadi. Trassadan yuradigan mahalliy haydovchilar avtokarvonga o'xshab yurishadi. Og'ir yo'l sharoitida haydovchilar o'zaro yordamga intiladi. Bu yo'lni bemalol Rossiyadagi eng xavfli yo'l deb atash mumkin. Shu kabi o'ta xavfli joylardan biri Tomskda joylashgan Vasyuganskaya botqoqligidir.
Ekstremal sharoitlar bo'yicha botqoqlik istalgan jungliga fora beradi. Bu yerda adashib qolish aniq o'lim. Hududi bo'yicha Vasugan Shvetsariyadan ham katta va yolg'iz sayyoh qayerga yurmasin, uni chuqurligi 10 metrdan ortiq botqoq kutib oladi. G'arbiy Sibirni o'zlashtirish davrida Vasugan botqog'i yuzlab ovchilar, harbiylar bu yerda gaz va torf qidirgan geologlarni yutgan. Torf zaxirasi haqiqatda astronomik darajada, kamida milliardlab tonna. Ammo birorta foydali qazilmalarni qazib olish imkonsiz. Istalgan texnika bir deganda botib ketadi. Yo'l ham qurib bo'lmaydi. Shuning uchun mahalliy aholi uchun asosiy transport vertolyot. Kamchatka tabiatning nihoyatda go'zalligi bilan o'ziga tortadi, ammo aynan shu yerda tabiatning qonxo'r qotili joylashgan. Bu joyning nomi O'lim vodiysi, nomidan ham ma'lum. Har yili bu yerda yuzlab jonivorlar va rasmiy ma'lumotlarga ko'ra bir nechtalab odamlar ham halok bo'ladi. O'lim sababi zaharli vulqon gazlaridan zaharlanish. Gaz mafet deb ataladigan ko'plab yoriqlardan chiqadi. Kamchatka O'lim vodiysi oltin gugurt vodorodi, uglerodi, sianid gazi bilan to'la. Odam va hayvon bu havodan hidlab, falaj va yuragi to'xtashi uchun bir necha soniya kifoya. Gazlarning faol ajralish davrida bu joy jasadlarga to'lib ketadi. Ammo atrofda o'lim to'xtamaydi. Vodiga tushgan jonivor til tortmay o'ladi va shu zahoti irishni boshlaydi. Uning hidiga kattaroq yirtqichlar keladi va ular ham o'ladi. So'nggi yillarda vodiyni kuzatayotgan olimlarning aytishicha, bu yerda 25 ta ayiq o'lgan. Yaxshiki, vodiyning maydoni katta emas. Uzunligi 2 kilometr, eni 50 metr. U Kranotsk qo'rqxonasida joylashgan va mashhur geyzerlar vodiysiga qo'shni. Bu joy o'zining o'lim aurasi bilan odamlarni o'ziga jalb qiladi va yil bo'yi qurbonlar keltirib chiqaraveradi. Vodiyga hech kimni qo'yishmaydi, ammo uning ostonasida bo'lganlar ham bosh og'rig'i, kuchli holsizlik, bosh aylanishidan shikoyat qilishadi. Bunga ishonish qiyin, ammo statistika bo'yicha Rossiyadagi Elbrus tog'i dunyoning eng baland tog'i Everestdan 5 karra xavfli. Agar Everestda yiliga 4-5 ta sayyoh va alpinist halok bo'lsa, Elbrus qiyaliklarida bu son 15-20 ta. Bunga asosiy sabab 5000 metrlik tog'ni mensimasdan ko'tarilishdir. Tajribali alpinistlar uni oddiygina, chang'i uchishga kelganlar esa odatiy kurort deb qabul qilishadi. Tashqaridan oddiy va jo'nroq ko'rinishiga aldangan odamlarni Elbrus tog'i kechirmaydi. Bunga fojiali misol 2006-yildagi rus va ukrain alpinistlar katta guruhining dramatik halokati. Ular 9-mayni Elbrusning g'arbiy egarida nishonlashni va ko'tarilishni reja qilishgan. Ammo yanglishdi. 12 ta sayyohdan 11-tasi tongni qorga ko'milib kutib olishdi va muzlab halok bo'lishdi. Faqat birgina alpinist odamlarga yetib olishni mo'ljallab qutilib qolgan. U ham bo'lsa yaxshigina muzlab. Bunday yaxlash holatlari Elbrusda deyarli har haftada bo'lib turadi. Doim o'limga olib bormasa ham. 4000 metr balandlikda cho'qqiga intilayotgan alpinistlarni 15 metrlik qoya kutib oladi. Unga tog'da halok bo'lganlarning nomi yozilgan lavh o'rnatilgan va afsuski bu mashhur ro'yxat tez ko'paymoqda. Rossiyadagi eng xavfli joy, ashaddiy jinoyatchilar uchun dahshatli makon, Qora delfin qamoqxonasi. Bu yerda mingga yaqin manyak, qotil va terrorchilar umrbod saqlanadi. Mamlakatning eng dahshatli turmasi Orenburg viloyati Sol-Iletsk shahrida joylashgan va o'z nomini turma hovlisidagi delfinli favvora sharafiga olgan. Uni ommaviy zo'rlash moddasi bilan umrbod qamoqqa tiqilgan mahbus yasagan. Ko'pgina mahbuslar bir kishilik kameralarda saqlanadi. Qamoq hovlisidan ularni kishanda va yarim egilgan holatda olib o'tishadi. Binodan tashqarida mahbusni ikkita xodim, bitta qo'riqchi it bilan olib yuriladi. Kishanni esa faqatgina maxsus uskuna bilan ustagina yetishi mumkin. Mahbuslarni kuniga 1.5 soat ichki hovliga sayrga olib chiqishadi.
Qolgan paytda faqat kamerada o'tiriladi. Ko'ngilochar mashg'ulot kuniga 2 soat radio. 10 yillik muddatdan keyin ayrim mahbuslarga televizor ko'rishga ruxsat berishadi. Bunday sharoitda aqldan ozish hech gap emas. Bu kabi holatlar turmada kam ham emas. Mahbuslarning 20% psixiatrda ro'yxatda turadi. Qora delfinda o'z joniga suiqasd qilish